Chirchiq shahar ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakat xavfsizligi bo'linmasining yangi binosi yangi joyda qurilib, ta'mirlanib, jihozlanib, foydalanishga topshirildi. Mazkur binoda bo'linma xodimlari bilan bir qatorda Toshkent viloyat yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasining 1-mintaqaviy hudud yo'l patrul xizmati atrodi xodimlari, shuningdek, transport vositalarini ro'yxatdan o'tkazish bo'yicha 2-tumanlararo ro'yxatdan o'tkazish bo'linmasi xodimlari xizmat olib borishadi. Yangi bino 2 qavatdan iborat bo'lib, binoning tashqarisida transport vositalarini ko'rikdan o'tkazish, ya'ni agregat raqamlarining mosligini tekshirish hamda ma'lumotlarni planshet yordamida elektron tizimga kiritish ishlari bajariladi. Toshkent shahridagi transport vositalarini ro'yxatdan o'tkazish bo'limlarida yangi elektron tizim yo'lga qo'yilganligidan ko'pchilikning xabari bor. Ushbu elektron tizim 3 bosqichli bo'lib, Chirchiq shahrida ham yo'lga qo'yildi. Barcha murojaatchilar birin-ketin navbati bilan tartib bilan 3ta bosqichdan o'tishlari kerak. Ko'rikdan o'tish joyiga kirish joyida kamera o'rnatilgan. Ushbu kamera transport vositasining davlat raqam belgisini qayd etadi va monitorda agarda qarzdorlik holati mavjud bo'lsa, qarzdorlik holati mavjudligi haqida ma'lumotlar aks etadi. Haydovchi qarzdorlik holati mavjud bo'lsa, transport vositasini avtoturargohga qo'yib, qarzdorlik holatini bartaraf etgandan keyin yana qayta murojaat qilishi mumkin. Agarda qarzdorlik holati mavjud bo'lmasa, harakati davom etib ko'rikdan o'tishga kirishi mumkin. Ushbu maxsus kamera ham transport vositasining davlat raqam belgisini qayd etadi va maxsus elektron tizim yordamida qarzdorlik holati mavjud yoki yo'qligini tekshiradi. Agarda qarzdorlik holati aniqlansa, shlagbaum ko'tarilmaydi. Haydovchi avtoturargohga o'tib, qarzdorlik holatini bartaraf qilgandan keyin qayta murojaat qilishi mumkin. Agarda qarzdorlik holati mavjud bo'lmasa, shlagbaum avtomatik tarzda ko'tariladi va haydovchi ko'rikdan o'tish uchun kirishi mumkin bo'ladi. Murojaatchilar elektron navbat olib, birin-ketin ko'rikka kirib borishadi. Taqdim etilgan hujjatlar mas'ul xodim tomonidan tekshirilib, planshet yordamida elektron tizimga kiritilgach, yakunda imzolar qo'yilgandan so'ng, davlat raqam belgisi avtomatik tarzda ajratiladi. Ma'lumot o'rnida agarda murojaatchida saqlovda bo'lgan yoki auksion savdosi orqali olingan davlat raqam belgisi mavjud bo'lsa, ushbu raqamlar ham planshet moslamasida onlayn tarzda ko'rinadi. Chirchiqda hozir yangi gay ochilibdi. Oldin yo'l ustida edi. Juda anaqa noqulayliklar ko'p edi. Hozir botga kelib 10 minutda ishimiz hal qilib berishyapti. Vallar shu gay xodimlariga rahmat. Yangi qulayliklar yaratganiga. Hozir kirib o'zim ham hayron qoldim. Shunaqa bir chiroyli zdaniyalar bor, hammasi raqamlashtirilgan. Shuningdek, bino hovlisida Toshkent viloyatining 1-mintaqaviy hududidagi avtomobil yo'llariga xizmat ko'rsatuvchi ekspluatatsiya montaj bo'linmasi o'rin olgan bo'lib, xizmatda foydalanish uchun barcha zaruriy texnikalar va uskunalar bilan to'liq ta'minlangan. Endi esa bino ichida tashkil etilgan xizmatlar va sharoitlar bilan yaqindan tanishib chiqamiz. Binoga murojaat bilan kelgan fuqarolarga mas'ul xodimlar tomonidan birlamchi va dastlabki ma'lumotlar yetkazilib, elektron navbat olish tartibi ham tushuntiriladi. Murojaatchilar o'z murojaatlari bo'yicha, masalan, yo'l nazorati yo'nalishi, ma'muriy amaliyot yo'nalishi, haydovchilik guvohnomasini yangisiga almashtirish, transport vositasini ro'yxatdan o'tkazish yoki qayta ro'yxatdan o'tkazish masalalari. Umuman olganda, yo'l harakat xavfsizligiga oid bo'lgan barcha murojaatlar bo'yicha elektron navbat olib, mas'ul xodimlarga murojaat qilishlari mumkin. O'z navbat kelishini kutayotgan fuqarolar uchun zalda barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Shuningdek, kitob hayot ko'zgusi shiorosidagi ushbu kitoblar to'plami vaqtni yanada samarali va mazmunli o'tishida xizmat qiladi. Binodagi xonalardan biri Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatining yaqin o'tmishiga oid texnikalar, qurilmalar, uskunalar, ma'lumotlar, suratlar hamda boshqa vositalar bilan jihozlangan bo'lib, tashrif buyuruvchilar ushbu xonaga ham kirib, barchasi bilan yaqindan tanishishlari mumkin. Ko'pchilik ota-onalar xizmat ko'rsatish joylariga borishda farzandlarimni ham birga olib borsam, ovora bo'lmasmikanman deya o'ylashadi. Farzandlarini o'zlari bilan birga olib borishadi yoki uyda qoldirib, keyin xavotirda yurishadi. Yangi binodagi xonalardan biri bolalar uchun jihozlangan bo'lib, mazkur xonada bolalarni qiziqtiradigan sharoitlar, qulayliklarning barchasi mavjud. Haydovchilik guvohnomasiga oid bo'lgan masalalar, masalan, yangi namunaga almashtirish bo'yicha shu kabi murojaatlar yuzasidan ushbu xonadagi xodimlar tomonidan xizmat ko'rsatiladi. По сравнению с предыдущим, очень хорошее обслуживание, все очень быстро, квалифицировано, новое хорошее здание, хороший ремонт. Благодарю за работу.
Birinchi bosqichda transport vositasini ko'rikdan o'tkazib, planshet moslamasi yordamida ma'lumotlar elektron tarzda kiritilgandan keyin ikkinchi bosqichga o'tiladi. Ya'ni ushbu joyda tashkil etilgan kassa xizmatlari orqali yoki mobil ilovalar yordamida belgilangan to'lovlarni amalga oshirgandan so'ng uchinchi bosqichga o'tiladi. Uchinchi bosqichda ushbu joyda transport vositasi ro'yxatdan o'tkazilgani to'g'risidagi guvohnoma hamda davlat raqam belgisini olib murojaatchi ketishi mumkin. Birinchidan tez bo'lyapti ish. Qanaqa ariza to'ldirish kerak emas. Shundoq kirib blok A blokiga jo'natdi. A blokiga kirib, sarov shotnomizda elektron tarzda hamma narsa to'ldirildi. 264-chi nomer tushdi dedi sizga. Elektron qo'l qo'ydimda, chiqib kelib, hozir nomerimni kutyapman. Oldinga qaraganda ancha yaxshi. Shuningdek, murojaatchilarga ma'muriy amaliyot, yo'l nazorati, ekspluatatsiya montaj bo'limlariga oid bo'lgan masalalar yuzasidan ham mas'ul xodimlar tomonidan xizmat ko'rsatilishi yo'lga qo'yilgan. Binoning ikkinchi qavatida xodimlarning malakasini oshirib borish, shuningdek, tahlillarni yuritish bo'yicha xizmat xonalari tashkil etilgan. Mazkur xona yo'l patrul xizmati xodimlari uchun o'quv mashg'ulotlarini tashkil etishga mo'ljallangan bo'lib, xonaning bir qismi choraha ko'rinishida jihozlangan. O'rnatilgan ko'zgular yordamida tartibga soluvchi o'zining ishoralari to'g'ri yoki yo'qligini, qo'l harakatlarini, barchasini ko'rib, o'rganib, xatoliklarini to'g'rilab borishi mumkin. Yo'l patrul xizmati xodimlarining o'quv mashg'ulot xonasida barcha zaruriy jihoz hamda anjomlar mavjud. Navbatdagi xona vaziyatlarni monitoring qilish va boshqarish xonasi bo'lib, mazkur xonada to'liq raqamlashtirilgan va integratsiyalashgan tizimlar yordamida transport vositalarining rusumi, toifasi, shahar, tuman va mahallalar kesimidagi soni, harakat jadalligi, kuzatuv kameralarini boshqarish, nazorat qilishlari bajariladi. Maktablar hamda maktabgacha ta'lim tashkilotlarida yo'l harakati qoidalarini o'rgatishga mo'ljallangan sinf xonalar tashkil etilayotganligidan ko'pchilikning xabari bor. Ana shunday sinf xonalardan biri yangi binoda ham tashkil etildi. Yaqin atrofdagi maktablar va boshqa ta'lim dargohlarining o'quvchilari bilan ushbu xonada qoidalar yuzasidan mashg'ulotlar tashkil etilishi rejalashtirilgan. Ikkinchi qavatda shuningdek nazariy mashg'ulotlar o'tkazish uchun ma'naviyat hamda ma'rifat xonasi, oshxona va xodimlar uchun xizmat xonalari mavjud. Yaratilgan barcha qulaylik hamda sharoitlar xodimlarning xizmat ko'rsatish sifatini yanada yaxshilash va ularning malakasini oshirib borish yo'lida. Shuningdek, eng muhim jihat har bir murojaat o'z vaqtida tezkor va sifatli ko'rib chiqilishini ta'minlashda samarali xizmat qiladi.